Aniq shaymi, o'g'lim? Shay, dada. Shunchalik chidolmayapsanmi? Ayang o'lganiga 20 yil bo'ldi mana. Dimim chiqmay, asablarim ham joy-joyida yuribman chidab. Rosa asabiy joy, dada. Otaga gap qaytarma, big'illatib qo'yaman hozir. Assalomu alaykum, adajon. O'rdakli, o'zingdan birinchi darvozada lo'ng chiqadi, ya? E, bo'pti, kiringlar. Suving yoqmay bir kun chida. Assalomu alaykum, xudolar, xush kelibsizlar. Ya o'g'lim, bular oilaviy o'rdaklovmi, lo'ni qara kapchonni kalbasa. Dada, sharmanda qilmang. Sassiq chol bilan qanaqa yashaysan? Voy, qo'yavering, margumush berib o'ldirib yuboraman. Qani ilohim. Baxtli o'nglar, xavf xatarlardan ehtiyot o'nglar deding, erkak yo'qmi uylaringda? Ota-onam Amerikada, adajon. Bular mani opamlar. Endi qizim kuyov nima ish qiladi? O'tib qolganlar. Dada, bu men 20 yil deganda endi baxtimni topdim, xalaqit berma o'g'lim. Zara.